Bir çeşit yapsın. Tanı mı? Evet mi? Okey, like basıp yazsak görseniz YouTube'a çıkar mısın daha olasın? Assalamu alaikum, hürmetli kuzatuvchilar. Notebook dünyasında yangicha dizaynda endi video olishni boshlaymiz. Biz bilan qoling, bizni kuzating, videolarga like basıp, kanalımıza obuna bo'lib qo'yishni unutmayın. Quyida notebooklarni tomosha qilishingiz mumkin. Kanalımızda ikinci notebookumuz HP 15S modeli. Notebookumuz 15.6 düğüm Full HD ekran gege bo'lgan. Yaxshi holatda, chiroyli holatdagi notebook. Garantiyalar 3 oyga beriladi. Ryzen 5 5500U protsessorli, 6 yadro, 12 fotogli protsessor bu yerda. 8 GB'li DDR4, 3200 MHz shinada ishlaydigan operativda turibdi va 256 GB emas, bu yerda 2 barobar ko'proq 512 GB SSD xotira turibdi. Dasturchilar bemalol olib ishlatsa, qotmasdan, qiynalmasdan kamida 2 yil ishlab beradigan notebook. Huawei notebooki 15.6 düğüm bo'ladi, ekrani ko'zga ziyoni kam, IPS matritsali bo'ladi, atpichatkalari bor. Korpus esa metallik korpus bo'ladi. Protsessor bu yerda Core i3 turibdi, 11-chi avlod protsessori, 8 GB'li operativka bemalol qotmasdan ishlashiga yordam beradi va 256 GB NVMe SSD xotiraga ega bo'lgan notebook. Huawei holati ideal holatda. Notebookimizda kameralar bu yerda o'rnatilgan, juda ham chiroyli dizaynli notebookimiz. Keyingi notebookimiz HP Pavilion notebooki. Eng topovi brendlardan biri HP'ning, eng topovi modellardan biri Pavilion seriyasi. Metallic korpus bo'ladi. Notebookimiz 15.6 düğüm ekran, IPS matritsali bo'ladi. Ko'zga ziyoni kam, qancha uzoq qarasanglar ham ko'zingizni achishtirib, qizartirib yubormaydigan ekran. Klaviaturalari tunda ishlatish uchun juda ham mos mo'ljallangan qilib klaviaturasiga podsvetkalar qo'yib qo'yilgan, atpichatkalari bor. 8 yadro 16 fotogli protsessor. AMD Ryzen 7 5700U protsessor. Bu yerda protsessori Intelga agar analogini hisobga oladigan bo'lsak, Core i7 11-chi avlod va undan kuchliroqiga teng kela oladi. Operativ xotirasi bu yerda 16 GB'lik, kuchaytiraman deb ovora bo'lib, qo'shimcha daplata qilishingizga hojat yo'q. 3200 MHz shinada ishlaydi. SSD xotirasi esa 512 GB Samsung NVMe SSD xotiralariga ega. Video kartasi bitta встроенный bo'ladi. Necha GB video kartasi qanaqa deb so'raganlar uchun AMD Radeon Graphics oddiy video karta 512 MB deb bo'ladi. Notebookimiz pasti ideal holatda, har bir notebookimiz garantiyasi bor. Keyingi notebookimiz ham 15.6 düğüm Full HD ekranli notebook Asus VivoBook notebooki. Asus VivoBook qora rangda juda ham chiroyli holatda. Notebookimiz protsessori Core i5 11-chi avlod protsessor, operativ xotirasi DDR4 bo'ladi, 3200 MHz shinali, 4 GB'li, xolasanglar 8 yoki 16 qilib kuchaytirib berishimiz ham mumkin. Doimiy xotirasi 256 GB NVMe SSD xotira. Barcha kerakli portlari bor, hammasi ishlaydi, garantiya bularga ham beriladi, zaryadchilari qo'shib beriladi. Ko'p noutbukimizda mishka kovriklari, simsiz chiqancha va chiqanchani tagidagi kovriklari bonusiga qo'shib beriladi, bepul sovg'a. Dastavkalar har doimgidek bepul.